Fubak ER140 сварка аппарат. Xullas, konstruksiyasi manga yoqadi, shaxsan usta Oybekka yoqadi. Ventilyatsiya tizimi мощный, zo'r haydaydi. Качество si мощный, zo'r. Ikkitadan мостик, qaranglar. Ikkitadan мостик, to'rtta силовой konditsionerlar, yana фильтрующий konditsionerlar to'rtta qo'yilgan. Импульсный transformator baquvvat. Kirish tomonga ham, chiqish tomonga ham датчик qo'yilgan. Qolgan apparatlarda bitta bo'ladi. Chiqish tomonga nima sabab desa, ko'proq держи, katta elektrod, держи kabel uzattirib yuborsangiz ham qiziydi, qizigandan avtomatik o'chirib qo'yadi. Ikkitadan токовый transformator. Gap yo'q, do'stlar. Layk bosib qo'yamiz bu качество si. Fubak ER, mana shu apparat. Kimda bo'lsa, do'stlar, ehtiyot qilib ishlataverasizlar. Fubak ER 140. Xullas, yana bitta maslahat, buni yangi chiqayotganlari bu качество si chiqqani yo'q ama. Bular mana 2005 mi? 2005-yil chiqqan apparatlar mana, do'stlar. Мощный. Layk bosamiz, do'stlar. Shaxsan men o'zim yoqadi bu apparat. Мощный.